bedarak yo'qolganligi haqida xabarlar har doim gidey mavjud bo'lib turibdi. Bolani o'g'irlab ketdi degan fikr bo'ladi ko'pchilik, to'g'rimi? Odam o'g'irlanishi bilan bog'liq Toshkent shahrida birorta jinoyat sodir etilmagan va jinoyat ishi qo'zg'atilmagan. Voy yetmagan farzandingiz harbiy ta'sir ko'rsatuvchi oila sifatida ro'yxatga ham olinadi. Har bitta sohada muammo bo'lgani sababli bu bizni ishlayotgan o'sha mexanizmimizda ham muammo bo'lishi mumkin. Misol uchun hamma mahallada ham mana shu beshlik yaxshi ishlab ketib eta olmaymiz. Oilada misol uchun qo'shnisida nimadir bo'lsa, bu bilish kerak bari. Biladi ham. Biladi ham. To mana shu muammo fojia yuzaga kelmasdan turib bilishni imkoni bo'lmayaptimi? Kelgusida yana ham undan ham katta og'ir oqibatlarga olib kelinadigan bo'lsa, unda boshqa chora ko'riladi. Juda ham minnatdorchiligimni bildiraman. Ayoqqa turib o'zgarlar shular bo'ladi. Oilamizda ichki nizolar bo'lib, 5 sutka ma'muriy javobgarlikka tortildilar. Hozir ish qidirmoqman. Nodir opa, shu qizimizga yordam bersak bo'ladimi? Ish bilan ta'minlab bera olamiz.